Birinchi birga telefon qilinglar, o'lyapman. Olib kel hammang telefonlaringni. Unda bo'lsa boshlaymiz darsimizni. Hech kimda telefon qolmadi, to'g'rimi? Doskiga qaranglar. Bugun materiya haqida gaplashar ekanmiz. Men lo'qqa o'xshayapmanmi? Baribir hammang telefoningni berasanlar. Mana men sizlarga aytdim-ku, telefonni tapchkan tagiga yashirish kerak edi. Ha ha ha, mana ko'rdinglarmi?